Samarqand hamda Qashqadaryo viloyatidagi vaziyat bilan sizni tanishtirmoqchimiz. Birida bolalar, maktab o'quvchilari xavfsizligining oldi olingan bo'lsa, yana birida 7 yoshli bolaning o'lim bilan bog'liq. Yo'l posboni, diqqat bolalar yozuvli nimcha. Qo'ldagi stop belgisi va qizil bayroq. Navbatchi o'qituvchilar va ularning yordamchi qurollari maktab o'quvchilari xavfsizligi uchun xizmatda. Bu tajriba faqat yo'l yoqasidagi maktablar uchungina taalluqli. 7-sentyabrdan boshlab Qashqadaryodagi 56 ta umumiy o'rta ta'lim maktablari qisman ishlay boshladi. Albatta, sinov tariqasida. 1154 ta umumta'lim maktablardan 349 tasi esa yo'l yoqasida joylashgan. Ko'rilayotgan choralar o'quvchilarning maktablar oldida xavfsiz bo'lishini ta'minlashi mumkin, lekin mahallalar ichida hushyorlikni yo'qotmagan baribir yaxshi. Samarqanddagi 7 yoshli bola bilan bog'liq avtohalokat haqida Ruxsor Ablakulova so'zlaydi. Kecha taxminan soat 15lar atrofida Lacetti rusumli avtomashina Samarqand tumani Xalibarzoyev Bolo mahallasi hududidan o'tuvchi ichki avtomobil yo'lida harakatlanib kelayotgan vaqt shu hududda yashagan 7 yoshli bolakayni urib yuboradi. Yo'l transport hodisasi oqibatida bolakay tan jarohatlari olib voqea joyida vafot etgan. U tomondan Oqmachi tomondan Ravona tomonga borayotgan paytimda ana shu yerlardan 3 ta bola bor edi, ikkalasi to'xtab, uchinchisi yugurib oldinga chiqdi, masofa yaqin edi. Mana uydirolmasdim, taxminan 60-70 atrofda men borayotgandim. Bola uzoq yaqin qolgan, mashin yaqin qolgan joyda yugurib chiqdi mashinni oldiga. Bola kelib mana u ariqning uchiga tushdi. Men bolani mana bu yerdan oldi. Mana bunday qilib, bolani olib shoferga berdim, shofer ichkariga qo'ydi-yu, balinsaga aylab ketdi. Mahallalardan o'tuvchi ichki ko'chalarda haydovchilardan yana ham hushyorlik talab etiladi, deydi Samarqand viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati xodimi Xurshid Safarov. Mazkur holat yuzasidan Samarqand tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Ruxsor Ablakulova Samarqanddan.